assalomu alaykum hammaga kanalimizga xush kelibsiz tovon yorilishi ko'pchilikka ma'lum muammolardan biri ayollarda ham erkaklarda ham bu holat kuzatiladi va bu mavsum tanlamaydi qishda ham yozda ham yorilaveradi tovon yorilishi yillab davom etgan holatlar ham mavjud buni davolash uchun esa avvalo sababini aniqlashimiz kerak birinchi o'rinda tovon yorilishiga oyoq terisida zamburug' kasalligi sabab bo'ladi ya'ni gribok keyin ekzema va boshqa teri kasalliklari sabab bo'ladi ikkinchidan noto'g'ri oyoq kiyimi kiyib yurilganda uzoq vaqt piyoda yurish sport bilan shug'ullanish ham sabab bo'ladi uchinchidan vitaminlar yetishmasligi va aksincha vitaminlar organizmda keragidan ortiq ko'payib ketganda ham bu holat yuz beradi to'rtinchidan ayrim kasalliklar moddalar almashinuvi buzilishi ham sabab bo'ladi tovon yorilishi tezroq davolanmasa erkin harakatlanishga va yorilgan joyga mikroblar yig'ilib qolishiga sabab bo'lib teri kasalliklarini keltirib chiqaradi tovom yorilishini davolash uchun shifokor bilan maslahatlashishingiz kerak masalan agar gribok sabab bo'lsa gribok sababli yorilgan bo'lsa gribokga qarshi mazlar yozib beriladi va mana shu mazlar yordamida davolanadi agar oddiy teri qurishgani sabab yorilgan bo'lsa uy sharoitida davolash mumkin buning uchun qaynoq suvga bir osh qoshiq ichimlik sodasi va bir osh qoshiq qirg'ichdan chiqarilgan xo'jalik sovunini solib eritib olinadi va suv oyoq kuymaydigan holga kelgach oyoqni shu suvga solib o'n besh daqiqa solib o'tiriladi keyin maxsus tovon qiradigan tosh bilan ya'ni pemza bilan ohista jarohat yetkazmay qirib tozalab olinadi va yog'li kremlar yoki vazelin aralashgan mazlar surishingiz mumkin bu muolajani bir necha marta takrorlaganingizdan keyin natijasi seziladi